Hop dostlar, sizler ko'rib turgan kanal bu Kvarte Jamoz kanali. Bundan oldingi videoda o'ylaymizki, bir qit tomosha qildinglar va savolimizga ham javob berib ulgurdinglar yoki endi o'ylayapsizlar javob berishni. Xullas-xullas-xullas do'stlarimiz, ana endi biz asosiy keyingi safar qayerga borish mahallalarini aytib o'tamiz. Bularni qayerga borishimizni aynan sizlar tanlaysizlar. Ya'ni biz 4 ta variant tanladik, ya'ni 4 ta qishloq. Birinchisi Sho'r qishloq, ikkinchisi Yo'lama tol hamda uchinchisi Markaz, to'rinchisi Chilon. Demak, qaytarib o'tamiz: Yo'lama tol, Sho'r qishloq, Markaz, Chilon. Va nazar qo'yib ketyapsiz. Xullas, kommentariyalarga o'zimiz biz tomonidan yozib qoldiriladi va yozganlarimizga like bosasizlar. Eng ko'p like bosilgan mahallaga biz albatta borib, o'sha mahallani qo'limizdan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Va yana ajoyib yangilik do'stlar, xudo xohlasa seshanba kuni, mana bugun juma, seshanba kuni jonli efir, ya'ni primoy efir qilish niyatimiz bor. Xudo xohlasa to'g'ridan to'g'ri o'sha tumanimizdagi katta bog'da, o'sha arshan oldi jonli efir qilamiz. Va kunini, soatini yana kommentariyada yozib qoldiramiz. Xudo xohlasa jonli efirga kiringlar, biz bilan suhbat qilinglar, shunaqa imkoniyatlaringiz bor. Albatta, to'g'ridan-to'g'ri kommentariyaga yozaverasizlar, biz kommentariyadan o'qib turib, sizlarning savollaringizga javoblarni berib ketaveramiz qo'limizdan kelgancha. Lekin ancha-muncha kam ko'zlar bo'lishi mumkin o'sha joylarda. Uni to'g'ri tushunasizlar, chunki bu prямой efir. Ikki bor jonli efir qilamiz. Juda ham shoshilyapmiz, tezroq seshanba kelsak, tezroq jonli efir qilsak-da. Shuning uchun do'stlar, bizni uzoqlashmanglar, like, kommentariya va musofirdagi do'stlaringizga ushbu bundan oldingi videolar jo'natinglar va albatta bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like'da gumbulasi tashlasalar, biz o'zimiz albatta bir baxtiyor hisoblagan bo'lar edik. Xullas, shunaqa, menimcha yetarli gaplarni gapirdik. Bizni uzoqlashmanglar, o'zinglar doimo ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.